2018 yil 29-iyunda Toshkent viloyati Bekobod tumani tug'ruqxonasida 3-chi farzandini dunyoga keltirishga urinish chog'ida Sirdaryo viloyati Shirin shaharchasida istiqomat qilib kelgan. Asli Bekobod tumani Dalvarzin 1 bo'lim Bog' Shamol mahalla fuqarolar yig'inida voyaga yetgan. 1987-yilda tug'ilgan K.A. vafot etdi. Ikki qizning onasi bu safar o'g'il kutayotgan edi. Ammo ona bola bir qabrga qo'yildi. KA 3-chi farzandini ham turmush o'rtog'i Qozog'istonda mehnat muhojiri bo'lgani sababli Bekobod tumanida dunyoga keltirishga qaror qilgan edi. Bu mudhish voqeadan biror kun orasida ushbu tug'ruqxonada yana bir go'dak halok bo'ldi. Bu safar Dalvarzin 1 bo'lim Bog' Shamol mahalla fuqarolar yig'ini Paxtazor ko'chasida istiqomat qiluvchi MA'ning 9 oy ko'tarib yurgan qizaloq jigarbandi yorug' dunyoni ko'rmadi. Bekobod tumani sud tibbiy ekspertiza bo'linmasi tomonidan berilgan 80-chi ma'lumotnomada KA'ning o'limiga ichki va tashqi qon ketish, past gemorragik shok va bachadon o'ng tomondan yorilishi sabab bo'lgani aytiladi. Kun.uz sayyor guruhi mazkur fojialar bo'yicha batafsil ma'lumot to'plash, tuman huquq-tartibot idoralari tomonidan qanday choralar ko'rilayotganiga doir axborot olish maqsadida Bekobod tumaniga bordi. Tuman prokuraturasi tergovchisi, kichik adliya maslahatchisi Alisher Boboqulov ayni holat yuzasidan tergov ishlarini olib borayotganini bildirdi. Uning so'zlariga ko'ra, 2018 yil 2-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Biroq kimga nisbatan yoki qaysi holat bo'yicha ekani tergov siri bo'lgani sababli ma'lum qilinmadi. Ayni vaqtda tahririyat ixtiyorida fojia qanday bo'lganiga doir ayrim ishonchli ma'lumotlar mavjud. Biroq ularni biz ham qonunchilik talabidan kelib chiqqan holda hozircha e'lon qilishni rejalashtirayotganimiz yo'q. Shu munosabat bilan Kun.uz sayti Toshkent viloyati Sog'liqni saqlash boshqarmasi, qolaversa O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligidan mazkur holatlar bo'yicha uzoq kutib qoladi.